Hop, demek 12. dersimizde mavzu blok, yani mekanikanın altın kaydası. Yani kuştan yutsan, masafadan yutkizesen, masafadan yutaman desen, kuştan yutkizesen. Yok degen kayda buladı endi bu yerde. Hop, endi bloklar buladigan bo'lsa, bloklar iki xil ko'rinishda bo'ladi. Qo'zg'aluvchan yoki qo'zg'almas blok bo'ladi. Qo'zg'almas blokda, hop, bu yerde qo'zg'almas blokda kuştan ham yutmaysiz, masafadan ham yutkizmaysiz. Lekin qo'zg'aluvchan blokda kuchdan yutasiz, yutasiz, lekin masofadan yutkizasiz. Xo'p, endi qo'zg'aluvchan bilan qo'zg'almasning qanday farqi bor desangiz, mana bu qo'zg'almas blok. Ya'ni o'zining mana bu o'qi qandaydir xohlasangiz mana bu yerga mahkamlangan yoki bo'lmasam qandaydir nuqtaga mahkamlangan bo'ladi, ya'ni bu qo'zg'almaydi. Mana bu ipni pastga tortib, yukni tepaga ko'targan taqdiringizda ham bu blok qo'zg'almay bir joyda turadi va mana bu yerda misol uchun 10 newton kuch bilan pastga borsangiz, mana bu yerdagi 10 newtonga ega bo'lgan yukni maksimal holatda tepaga ko'tarishingiz mumkin bo'ladi. Bo'lmasam ko'tara olmaysiz. Ha, lekin qo'zg'aluvchan blokda esa mana bu sterling, mana bu blok hech qayerga mahkamlangan bo'lmaydi. Buni tepaga qarab tortadigan bo'lsangiz, mana bu blok yuk bilan birgalikda tepaga chiqib boradi, lekin masofadan yutamiz-ku, lekin kuchdan 2 marta yutamiz. Ya'ni misol uchun mana 5 newton kuch bilan 20 newton og'irlikdagi yukni ko'tarishimiz mumkin bo'ladi maksimal holatda. Mana bu formula, u formula, ya'ni og'irlikning yarmiga teng mana bu yerdan tortadigan kuch. Xo'p, endi mana shu holatda bu ikki asosan ikkita narsani o'rganib olsangiz bo'ldi. Xo'p, mana nima uchun bu yerda bir-biriga teng bo'ladi deyilyapti. Mana misol uchun r radiusli qarshilik, mana bu r radiusli doira bo'lsa, mana shuni doira deb hisoblasak, ana shu radiusi r bo'lsa, r masofani tortsangiz, bu ham r masofaga ko'tariladi. Shuning uchun kuchdan hech qanday yutuq bo'lmaydi. Ya'ni mana bu r bilan r qisqarib ketsa, natijada f teng mg ga degan formula kelib chiqadi. Xuddi mana shu yerdan topishgan. Endi mana bu yerda mana. Xo'p, mana misol uchun 2 metr tortsangiz, blok 1 metr ko'tariladi, mana. Shuning uchun rni rga 2 rga tenglagan r bilan rni qisqartirib tashlasak, f teng mg taqsim 2 ga teng bo'lib qoladi. Xuddi mana shundan kelib chiqqan. Demak, mana shularga ko'ra misollarni sizlar bilan ko'rib boraveramiz. Demak, birinchi misolga e'tiborimizni qaratamiz. Xo'p, demak, birinchi savolimiz aytilyaptiki, m massali jismni muvozanatda ushlash uchun deyapti, dinamometrdan foydalanmoqda deyapti. Xo'p, dinamometrdan foydalanyapti ekan, foydalanmoqda dinamometrning deyapti, 3ta holatdagi ko'rsatkichini taqqoslang. Ya'ni mana shu yukni muvozanatda tutib turish uchun mana bu yerga bir mana bunda yoki bo'lmasa mana bunda yoki bunday tortsam, qaysi birida kattaroq kuch sarflayman, qaysi birida ozroq kuch sarflayman deyapti. Bu qo'zg'almas blok. Qo'zg'almas blok bo'lgandan keyin bu yerda hech qanday kuchdan yutuq ham bo'lmaydi, yutqizmaymiz ham. Demak, bunda nima bo'lmaydi? Uchala holatda ham bir xil kuch sarflaymiz. Demak, bu holatdan kelib chiqadiki, uchala holat ham bir-biriga teng bo'ladi. Demak, bu yerda teng deyilgan javob mana E javobda keltirilgan. Xo'p, demak, ikkinchi rasmimizdagi bloklar sistemasi muvozanatda bo'lishi uchun deyapti, o'rtadagi blokka massasi necha kilogramm bo'lgan yuk otish kerak bo'ladi. Ya'ni mana bu joyga aytyapti. Endi qaranglar. Tasavvur qilinglarki, mana bu tomonini yo'q deb. Yo'q deb tasavvur qilinglar. Mana bu tomon qoldi. Mana bu qo'zg'aluvchan blok, to'g'rimi? Qo'zg'aluvchan blokni tutib turish uchun mana bu yerga 5 kilogramm yuk yetarli bo'ladi. Endi bu bundan buyuk bu yoqqa o'tib ketib qolmasligi uchun mana bunga ham 5 kilo yuk yetarli bo'ladi. Demak, mana bu tomonini tutib turish uchun mana bu o'rtadagi blokka 5 kilogramm yuk yetar ekan hozircha 5 kilogramm. Xo'p, endi bu yog'i ham boru, endi bu yog'ini ham bor deb tasavvur qilaylik. Bu yog'i ham bor bo'lsa nima bo'ladi? Buni ham tutib turish uchun qancha yuk? 5 kilogramm yuk kerak bo'ladi mana bu yerga. Demak, natijada nima bo'ladi? Bu tomondan 5 kilo, bu tomondan 5 kilo, demak 10 kilogramm yuk bo'lsa mana shu muvozanatda turar ekan. Demak, bunday deyilgan javob mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 3-chi savolimizda aytilyaptiki, yuk 2ta blok yordamida osilgan. Agar deyapti, ip V0 tezlik bilan tortilsa, yuk qanday tezlik bilan harakatlanadi? Xo'p, bu holatda kuchdan 2 marta yutiladi. Kuchdan 2 marta yutiladi, lekin tezlikdan 2 marta yutkiziladi. Shunday qoidasi bor. Ya'ni mana bu yerdan V0 tezlik bilan tortsangiz, mana bu yerdagi buning ko'tarilish V tezligi teng bo'ladi mana shu tortadigan tezligimizning yarmiga. Buni formula daftarchasiga qarasalaring ham bor. Demak, buning yarmiga teng bo'lar ekan. Yarmi deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, A javobda keltirilgan.
Xo'p, demak 4-chi savolimizni aytilyaptiki, rasmda tasvirlangan blok muvozanatda turishi uchun deyapti. 10 kilogram massali yukni qaysi nuqtaga ilish kerak bo'ladi? Mana shu nuqtalarning qaysi biriga deyilyapti. Xo'p, endi bu yerda albatta og'irlik kuchlari bir-biriga teng bo'lishi kerak, lekin qaysi nuqtada? Xo'p, bizda mana bunday formula bor. Bu formulaga ko'ra mana misol uchun mana bu tomonni ham mj deymiz, bu tomonni ham mj deymiz. Faqatgina farqli mjlar deymiz. Hop, demek M 1 ya M1 katta M1 desek MJ köpaytırılgan R1 ve bu teng MJ köpaygan R'ge. Hop, endi mana şu tomonda M katta M1'ni 10 kilogram desek 10 kilogram yükünü deyapti, doğru mu? 100 kilo yazıp aldım. 10 kilogram yükünü deyapti. 10 kilogram yükünü qayerga osish kerak deyilyapti. Hop, kichkina m esa 4 kilogram ekan. Hop, 4 kilogram bo'lsa, albatta u nima bo'ladi? Ko'rib turibmizki, radius uning katta, demak mana bu tomon r bo'lsa, rni men teng deyman, qaranglar. Har bitta doirani 1 metrdan deb hisoblayman. Shunda katta r nechta bo'ladi? Mana nuqtadan bu yergacha 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta. Demak 5 metr ekan deb hisoblayman. 5 ga teng ekan. Hop, endi mana buni qaysi nuqtaga ilish kerak deyapti, doğru mu? Qaysi nuqtaga? Hop, uni topish uchun esa qaranglar. R1 ni topishimiz kerak bo'ladi. Mana buning o'rniga 10 qilib yozaman. J bilan J ni qisqartirib yuboraman. 10 ko'paygan R1 teng bo'ladiki 5 ko'paygan necha? Mana buning o'rniga 4. 4. 4 kere 5 20, 10 ga bo'lsam 2 ga teng, demak R1 teng ekan 2 ga. Demek ikinci noktaya asırış kerek eken. Bu ise kaysi cevapta keltirilgen? Hop, şimdi hazır bu halette 2 deyilgen halet ham doğru kelmeydi. İkinci noktaya emas, 2 metrelik radiusli noktaya asırış kerek buladı. 2 metre deyilgen de karayla merkezden soplaşı başlayalımız bitti. 2 de demek mana şu kayrıge doğru keler, mana 4 ke doğru kelerken. Demek 4. noktaya asırış kerek eken. Demek 4. deyilgen cevap mana D cevapta keltirilgen. Bu yerda hozir radiusning metri kelib chiqdi. Mana bu o'lchovi. Lekin bu yerda hozir o'lchovi emas, qaysi nuqtaga deyilgan. Demak, 4-chi nuqtaga osilish kerak bo'ladi. Demak, 5-chi savolimizda massasi 80 kg bo'lgan kishi qo'zg'almas blok yordamida eng ko'pi bilan qanday yukni ko'tarish mumkin? Qo'zg'almas blokda hech qanday kuchdan ham, boshqadan ham yutmaymiz ham, yutkizmaymiz ham. Shuning uchun bu yerda 80 kg'li odam maksimal holatda 80 kg yukni ko'tarishi mumkin bo'ladi. Demak, bu yerda D javob bo'ladi. Demek 6. savolimizda yük A2 24 Newton bilan o'zgarmas tezlikda ko'tarilayotgan bo'lsa deyapti. Yükning qurilmaning foydali ish koeffitsiyentini toping deyapti. Buni foydali ish koeffitsiyenti hop teng bo'ladiki ana shu mana bu chiqarilayotgan yükning og'irlik kuchining, ya'ni mjning hop 2f ga nisbati, chunki 2 marta kuchdan yutyapmiz va buni 100 ga ko'paytiramiz. Foydali ish koeffitsiyentini topish. Hop. Mana shu holatga teng. Demak, bu yerdan foydali ish koeffitsiyenti bu yerda mana buning o'rniga 3.6 qo'ysam, 10 ga ko'paytirsam 36 va mahrajda 24 Newton kuchini 2 ga ko'paytirsam 48 Newton bo'lib qoladi. 48 ko'paygan 100%. Hop, endi 36 ni bo'lsak 48 ga 0.75 ga teng va ko'paytirilgan 100%. Bunu 100 ga ko'paytirsa 75% ga teng ekan. Demak, buning foydali ish koeffitsiyenti 75% ekan. Demak, bu yerda B javob bo'lar ekan. Xo'p, demak, 7-chi savolimizda aytilyaptiki, massa 80 kg bo'lgan kishi foydali ish koeffitsiyenti 0.6 bo'lgan qo'zg'almas va qo'zg'aluvchan blok yordamida eng ko'pi bilan qanday yukni ko'tara oladi deyilyapti. Xo'p, endi qo'zg'aluvchan blokda bilasizlarki, ana shu kuchdan 2 barobar ko'p yutganligimiz uchun u yerda foydali ish koeffitsiyenti bo'ladi. Hop, endi foydali ish koeffitsiyenti teng bo'ladiki, ana shu ko'taradigan mj og'irlikdagi yukni ana shu 2 marta kuchdan yutganligimiz uchun 2f ga nisbati bu. Va mana shu narsa teng ekan 0.6 ga. Hop, mana bu massa 80 kg deyapti-yu odamni. Massasi 80 kg bo'lgan kishi. Demak, mana bu F ning o'rniga mg qo'yamiz, ana shu kishining og'irligi, ya'ni F teng. Hop, eng katta mda desam uni ko'paygan g.
Demek 80'ni koyman bir yerge, 80'ni 10'ga köpeytirsem 800 Newton bilen maksimal halette torta olarken halas o adam. Demek bu yerge, mana bunu ornuge, mana bunu topşimiz gerek biz bu yerde. M köpeygen 10, J'nin ornuge taksım 2 köpeygen 800. Hop, demek bu 800 bo'ladigan bo'lsa, mana shu teng 0.6 ga. Hop, mana bu bitta 0 bu bilan qisqarib ketadi. 8 ga 16, 16 ni bu yoqqa o'taman. Shunda m teng 0.6 ko'paytirgan 160. Hop, endi 160 ni ko'paytirsak 0.6 ga 96 ga teng ekan. Demak, maksimal holatda 96 kilogram yukni ko'tara olar ekan bu kishi. Demek 96 deyilgan cevap mana A cevapta keltirilgan. Hop, demek 8-ci savolimizda aytilyapti ki, og'irlik kuchi 400 Newton bo'lgan yukni tekis top ko'tarish uchun deyapti. Ipning uchidagi A nuqtasiga qanday kuch qo'yish kerak bo'ladi? Hop, endi buni topish uchun quyidagicha amallarni bajarishimiz kerak bo'ladi. Teskari holatdan chiqib kelishimiz kerak, ya'ni pastdan. Hop, qaranglar, mana bu qo'zg'aluvchan blok, bu ham, to'g'rimi? Demek mana bu yerda 400 Newton bo'ladigan bo'lsa, mana bu bitta blok yordamida biz undan nima 2 barobar kuch o'tamiz. Ya'ni mana bu yerdan 200 Newton bilan torsak, buni bemalol ko'tara olamiz. 200 kerak ekan mana bu yerga o'tish uchun. Demak, mana bunga 200 Newton kuch kelyapti ekan. Ha, 200 Newtonni bunga o'tib ko'tarish uchun esa yana unga 100 Newton kuch yetarli. 100 bo'ldi. Endi mana bu yerda 100 Newton kuchni bundan tortish uchun esa mana bu qo'zg'almas blokda hech qanday kuchdan yutmaymiz. Shuning uchun 100 ning yarimi bo'ladi. Chunki mana bunda 100, mana bunda 100 yuk osilib turibdi. Demak, mana bu yerda biz 50 Newton kuch bersak bo'ldi ekan. Mana shu 50 Newton kuch yordamida mana shuncha katta bo'lgan yukni ko'tara olar ekanmiz. Demak, bu yerda C javob bo'lar ekan. Xo'p, demak, 9-ci savolimizda ishchi arqonga mana shuncha kuch bilan ta'sir qilib deyapti. Ko'char blok yordamida yukni 12 metr balandlikka ko'tardi deyilyapti. Xo'p, endi balandlikka ko'tardi deyilayotgan bo'lsa, xo'p, bajarilgan ishni toping deyapti. Bajarilgan ish qandaydir yukni ana shu og'irligi bo'lsa, og'irligini massa ana shu uzunligiga ko'paytmas, qanchaga borgan bo'lsa, uzunlik yoki bo'lmasa mana buni o'rniga s qo'ysak ham bo'ladi. Endi balandlik ko'tarilgan uchun l deylik. Xo'p, endi bu holatda mana bu 250 Newton teng bo'lgan uning og'irlik kuchini yarimiga. Demak, bu yerdan og'irlik kuchini topadigan bo'lsak, bu nimaga teng? Hop, 250 ni 2 ga ko'paytirsak 500 ga teng. Demak, 500 Newton yukni ko'targan ekan. Xo'p, demak, 500 Newtonni endi biz mana buning o'rniga olib kelib qo'yamiz. Shunda bajarilgan A ish teng bo'ladi 500 ko'paytirilgan L ning o'rniga 12. Xo'p, 500 ni ko'paytiramiz 12 ga. Xo'p, 12 ni 5 ga ko'paytirsak 60 bo'lar. Demak, 6000. 6000 joul ish bajarilar ekan. Endi javobimizda kilojoul deb so'ralyapti ekan. 1000 ga kilo chiqib ketsa 6 kilojoul degan javob bo'lar ekan. Demak, bu esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 10-chi savolimizda ot chanani tepalikka tortmoqda. Agar tepalikning qiyaligi 610 nisbatda, chananing og'irligi esa 400 bo'lsa, otning tortish kuchi qanday deyilyapti? Ishqalanish kuchini hisobga olmang deyilyapti. Hop, albatta 400 Newton kuchini tik yuqoriga tortmayotganligi uchun bu albatta kuchdan yutadi bu yerda. Hop, kuchdan yutadi. Endi mana qaranglar, 610 nisbatda ekan tepalikning qiyaligi. Demak, biz mana shuni tenglashimiz kerak bo'ladi. Ana shu otning tortish taranglik kuchi, ya'ni o'sha chananing og'irligi bo'lsa deyapti, otning tortish kuchi qanday? Tortish kuchiga tenglaymiz va buni nisbati uning og'irligi, ya'ni 400 Newton bo'lgan 400 ga. Mana shu yerdan mana bittani topib qo'ysak bo'ldi. Hop, F teng tortish kuchi. Mana bu bilan bu qisqarsa, hop, 40 ko'paygan 6, 6 ko'ra 4 24 va 0. Demak, mana shuncha 240 Newton kuch kerak bo'lar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak, 11-chi savolimizda aytilyaptiki, qiya tekislikning balandligi 1.2, uzunligi esa 10.8 ekan, massasi. Hop, massasi 180 kg yukni bu qiya tekislikda tekis ko'tarish uchun deyapti. 250 Newton kuch kerak bo'ladi deyilyapti. Hop, demak, kuch kerak bo'lsa, ishqalanish kuchini qanday deyilyapti? Buni o'zining qarash formulasi bor.
Bunga ko'ra f ishqalanish kuchi teng bo'ladiki, biz ana shu tortishimiz kerak bo'lgan f tortuvchi kuch minus ana shu og'irlik kuchi, ya'ni ana shu jismning m j ko'paygan sinus alfa ga teng. Mana shu formuladan hisoblab qo'ysak bo'ldi. Endi sinus alfa qayerda deydigan bo'lsangiz, mana bu qiyat x'lik bo'ladigan bo'lsa, qiyat x'ligan biroz chiziq teshib ketib qoldi. Xo'p, hozir. Qiyat x'lik biroz teshib ketib qoldi, hozir to'g'rilaymiz. Nima bo'ldi o'g'lim? Nay. Xo'p, mana shu qiyat x'likning mana bu yeri 10 8 balandligi esa 1.2. Shunda mana bu burchak bo'ladi. Mana burchakning sinusi nimaga teng? Buning bunga nisbati. Demak, sinus alfa teng bo'ladiki 1.2 taqsim hop 10.8 ga teng. Mana shuni hisoblab qo'yishimiz kerak endi olib borib qo'yib. Hop, demak. Hop, f ishqalanish kuchi shunda teng bo'ladi, tenglik. Hop, taranglik kuchi mana bu tortish kuchi 250 ga teng. 250 minus hop m ning o'rniga 180 qo'yamiz. 180 ko'paygan 10 va mana buning o'rniga 1.2 taqsim 10.8 ga teng. Hisoblaymiz demak. Hop, demak bu yerda mana 180 ni 1.2 ga ko'paytirsak 216 ga teng. 216 ni 10 ga ko'paytirsak hop 2160 ga teng. 2160 ni mana bu 10.8 ga bo'lsak 200 ga teng ekan. Demak 200 bo'lsa mana bu yerdan 250, 250 dan 200 ketadigan bo'lsa 50 ga teng. Demak 50 Newton ishqalanish kuchi bor ekan. Demak 50 Newton kuch bilan u qarshilik qilar ekan. Demak bu yerda C javob bo'lar ekan. Hop, demak 12-chi savolimizda aytilyaptiki, qiyat x-likning uzunligi 6 ga, balandligi esa 1.5 ga teng deyapti. Bu yer qiyat x-lik biror yukni ko'tarishda kuchdan necha marta yutiladi deyilyapti. Hop, endi qaranglar bu yerda. Mana bu balandlikning ana shu uzunligiga nisbatini olamiz, ya'ni 1.5 ni 6 ga nisbati ana shu biz ko'tarib tortishimiz kerak bo'lgan kuchning og'irlik kuchiga nisbati, ya'ni mg ga. Mana shu yerdan foydalansak bo'ldi demak. Demak, endi bu yerda ishqalanish kuchini hisobga olmang deyilganligi uchun shu formuladan foydalanamiz. Hop, bu bilan buni qisqartirsak bu yerda 4 bo'ladi. Bu mg bu yoqqa ko'paysa f teng mg taqsim 2 ga. Demak 4 marta yutilar ekan, to'g'rimi? Og'irlik kuchidan 4 marta bu yerda yutilar ekan. Demak bu yerda c javob bo'lar ekan.